soq qo'y qidirib yurgan aka-ukalarimiz uchun maxsus video bo'lyapti. Akalar bepulga qo'shib beraman deyapti. Do'stlar, orqalaridan ko'ring. Men qarang, Botir aka chinni bilan mol qiladigan odam yutadi bu. Mana qo'ydi zo'r akalar. Mashalloh. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024 yil 6 avgust sanasi bilan yana biz sizlarga Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasiga soq qo'ylarni yoniga kelganmiz do'stlar. Ko'pchilik aka-ukalarimiz aytishdi kanalda, Botir aka, bizga tusoq qo'ylarni ham ko'rsating, narx-navosini ko'rsating, yaxshilardan, zo'rlardan ko'rsating degan talab va takliflarga binoan biz mana tusoq qo'ylarni oldiga kelib turibmiz do'stlar. Do'stlar, qo'ylarni nihoyatda go'zallari, nihoyatda zo'rlari olgan odam barakat topadi. Hozir biz bu qo'ylarni bir boshidan ma'lumotlarni aytishni boshlaymiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, biz bir boshidan mana shunday yaxshi-yaxshi videolarni, yaxshi-yaxshi qo'ylarni ko'rsatib beraveramiz do'stlar. Botir aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Oybek aka, bir-biridan go'zal tusoq qo'ylar tarbiya qilayotgan ekansiz. Chorvangizga baraka bersin akajon. Endi Oybek aka, bu yerda necha bosh tusoq qo'y bor akajon? Burga aka, 55 bosh tusoq bor. 55 bosh tusoq qo'y bor. Do'stlar, biz qo'ldan kelgancha shu akamiz bilan birgalikda tusoq qo'ylarni ma'lumotlarini aytamiz. Obunachilarimizdan bir so'rashib qo'ying. Lekin Botir aka, obunachilar zo'rmisizlar, yaxshimisizlar? 55 ta tusoq chiqaryapmiz endi obunachilar uchun. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Narxlar sinadi bugun. Narxlar juda arzon bo'ladi bugun. Arzon bo'ladi juda. Qo'lni bering bu yerga. Endi mana shu akalarimiz shu qo'ylardan barakat topsin endi aka. Narxlarni bugun tushiramizmi aka? Tushiramiz aka. Narxlar juda go'zal bo'ladi aka bugun. Oybek aka, ko'pchilik aka-ukalarimiz so'rashdi-da mendan. Botir aka, shu tusoq qo'ylardan chiqaring degani uchun maxsus mana shu akalarim uchun, obunachilarim uchun kelib turibman xonadoningizga. Shunday bo'lsa. Narxni bomba qilyoramiz aka. Bomba bo'lar aka narx hozir. Chiroyli narx qilamiz. Hurmatli do'stlar, mana qo'ylarni holatlariga bir e'tibor beringlar. Mana qo'ylarni holatlari bir-biridan go'zallari, zo'rlari. Tusoq qo'y qidirib yurgan aka-ukalarimiz uchun maxsus video bo'lyapti. Akalar, bu qo'ylar 55 bosh ekan. Hozir narxlari qanday bo'lyapti? Bir qator aytamiz. Narxlarni tushiramiz deyapti akam. Gap bo'lishi mumkin emas. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Mana shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu qo'ylarni egasi bo'lishingiz mumkin do'stlar. Mana qo'ylarni holatlari akalar. Bir ko'rib tomosha qilib qo'yaverasizlar do'stlar endi. Hurmatli do'stlar, manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasiga pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Do'stlar, narxlar arzonlashib ketdi. Ko'pchilik aka-ukalarimiz tusoq qo'ylarni ham chiqaring deyishdi. Mana tusoq qo'ylarni ham ko'rsatib o'tayapmiz do'stlar. Hammasi tusoq 55 bosh bor ekan bu yerda. Bitta odam oladi, barakat topadigan qo'ylar do'stlar. Laglarni gumillatib qo'yaverasizlar. 55 ta soni. Bitta ona qo'y bor, ona qo'y ham shu qo'yindan narxi ketadi. Ichida bitta ona qo'y ham bor. Qo'y bor, Botir aka, qo'yni ichida. Onasi turibdi. Oybek akamiz aytyaptiki, ichida bitta katta ona qo'y bor deyishyapti. Mana shu ona qo'y ham shu tusoqni narxida bo'ladi. Qo'shib beraveraman, mayli. Kim agar bir joyga olsa, beraveraman deyapti. Oybek aka, bonus bormi yo'qmi? Aka, bitta bonusi bor. Bonusiga ham bitta qo'shib beraman qo'zidan. Hammasini bir joyga olganga bitta tusoqdan qo'shib berasiz. Tusoqdan bitta qo'shib beraman. Bitta tusoqdan qo'shib beraman deyapti. Do'stlar, 55 bosh, akalar 54 boshga pul berasizlar. Do'stlar, bittasini bepulga qo'shib beraman deyapti. Do'stlar, buni narxini chiroyli qilib narx ayting aka. Aka, bir joyga oladiganga 55 ta tusoq bor. 54 tasi pul beradi. Bitta ona qo'y bor, ona qo'ydan shu tusoqlarni beraman. 2200 dan bersin. 2 yo, endi Oybek aka, unday demang. 2200 demang aka. Endi videoni boshida aka, videoni boshida siz bilan narxni sindiramiz deb aytdik aka. Hozir sindiryapmiz. Endi 2200 demang, sal kechtiring endi aka. Kechtiring. Endi yaxshi bir yo'lida qilib bitta narx ayting, kelishgan joyini ayting. Shu akalarimiz olib baraka topsin. Obunachilarimizga chiroyli bitta narx qilib bering. Botir aka, mavzuday bo'ldi, bo'ldi. 2100 dan beraman. 100 mingni o'tdim. 2100 dan. 2100 dan. Bir joyga olaman degan. Bitta bonus bor tusoqdan, bitta ona qo'ydan qo'shib beraman shu narxiga.
Hozir ichida bitta tusoqdan bitta bepul berasiz. Bitta ona qo'ydi. Bitta ona qo'ydi, tusoqni pulga berasiz. Shunday bo'ladi. Ha, 2 million 100 dan bo'lyapti. Bir joyga olaman degan aka-ukalarimiz. Qaraman degan akalarga? Ha. Bir joyga bo'lyapti shunday. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi Oybek aka, yaxshi narx bo'ldi, rahmat aka sizga. Endi aka-ukalarimiz chiqadi-da, bu 50 boshni birdan ololmayotgan akalarimiz bo'lishi mumkin. Ichidan bir 10 tasini terib olaman yo 5 tasini terib olaman desa, nech puldan bo'ladi aka? Narxlari ko'tariladi, Botir aka. Narxlari ko'tariladi. 100 ming plus minusiga. Shunday, 100 ming, 2 ming, 1 ming. Ha, 100 ming, 150 ming plus minusiga narxlar o'zgaraveradi. Kim tanlab oladi? Botir aka obunachilar bor aka. Bu to'g'lini ko'rding, hammasi havas ketadi buni. Chunki narxlari arzon chiqyapti buni. Tusoqlar chiqirib 3 million deb chiqiraman. 2100 demay bir joyga oluvchi, obunachi uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, narxlar arzonladi. Kimga agar tusoq qo'ylar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'ydi holatlari akalar. Mana tusoq qo'y poychalari qalin-qalin yaxshi bo'ladigan qo'y. Hay, bittasini ushlang, sarig'idan ham bitta ushlang mayli. Akalarimizga bir ko'rsataylik. Mana. Buni bari bir-biridan go'zal buni Botir aka. Ha, bir-biridan go'zal. Mana holatlari. Akalar, bir joyga olaman degan aka-ukalarimiz uchun 2 million 100 dan bo'lyapti. Bitta tusoq qo'y bepulga bo'lyapti akalar. Ichida bitta ona qo'y bor ekan. Ona qo'y qo'shi tusoq tupuliga bo'ladi, deyapti. Mana. Do'stlar, orqalardan ko'r. Men qarang, Botir aka chinni bilan mol qiladigan odam yutadi bu qo'zni. To'g'lini olgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r buni. Zoti zo'r. Do'stlar, mana qo'zilarning holatlari, tusoq qo'ylarning holatlari, akalar mana. Hammasi tusoq qo'ylar, mana holatlari. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shuni sotib olasizlar. Mana kashtanchalar. Ha, mana, kashtanchalar. Qani bu yerga olib keling, bitta ko'rsatingda. Gap yo'q. Ko'rdi, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Sariqlarni qarang, mana sariqlari. Qani ash sariqni ko'rsatingda. Bitta ko'rsatingda. Mana qo'ydi zo'r akalar, mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.